amallar niyatga bog'liq. Niyatingizga qarab sizga amal beriladi. Surishakan. Qilgan amalingiz qabul qilinishi, qabul qilinmasligi sizning niyatingizga bog'liq. Bir xil amal bo'lib turib ham natijani ko'rish mumkin. Masalan, bitta odam sadaqa, ikkita odam ikkalasi ham sadaqa beryapti. Bir xil beryapti, bitta odam beryapti. Bittasining niyati Alloh mendan rozi bo'lsin, chunki Alloh uchun sadaqa qilishni bilganim uchun qilyapman deb beryapti. Ikkinchisi esa odamlar ko'rsin, qanday hammani yaxshi bir odamman, qanday mansaxiy odamman deb beryapti. Va prinsip Alloh uchun qilgan uchun mukofot oladi. Ikkinchisi odamlar ko'rsin degan uchun mukofot emas, oxiratda jazo oladi. Chunki Alloh uchun qilgan uchun. Chunki niyat juda katta muhim joy egalar ekan. Niyatga bog'liq bir o'zini ilmi bor ekan. Uch xil bor ekan niyat. Uch xil bo'lar ekan. Birinchisi bu degani, ya'ni siz niyat qilayotgan paytingizda nimanidir shart qilasiz, nimanidir niyat qilasiz. Ya'ni Allohning roziligidan tashqari narsani niyat qilar ekansiz. Masalan, siz do'stingiz keldi-da, sizga qarz so'rab keldi. Do'stim, iltimos, qarz ber deyapti-da. Siz, xo'p, do'stim, beraman deyapsiz, lekin ichingizda, xo'p, men bunga qarz bersam, qachondir men ham qarzga kirganimda, u ham menga yordam beradi desangiz, bo'ldi, siz Alloh uchun qarz bermadingiz hisoblanadi. Ota-onangizga yaxshilik qilyapsiz-da, non olib kelyapsiz, ota-onangizni xabar olyapsiz. Men ota-onamdan xabar olsam, farzandlarim ham mendan xabar oladi degan niyat o'tdimi, siz buni Alloh uchun qilmadingiz hisoblanar ekan. Ya'ni, prosta amalingiz maqsadingiz farzandingizga qarash edim, balki farzandingizga qaraydi. Lekin Allohning roziligi yo'q u yerda. Mana men shuni bilib olinglar. Eng tasavvur qilinglar, mana siz o'zingiz ilm tarqatyapsiz. Ilm tarqatayotgan paytda, yoki men masalan chiqib o'z gapiryapman. Chiqib gapirayotgan paytimda men nastroykamni to'g'rilab oldim hozir. Misol deylik, mana qilib bo'lishi mumkin-da. Chiqib gapirayotgan paytda qani mana qanday ham zo'r narsalarni gapiradigan odam desinlar desa, bo'ldi, Alloh uchun masuju. U o'sha zo'r gapiradigan odam desinlar edi. O'sha narsani olishingiz mumkin, lekin Allohning roziligi yo'q u yerda. Mana mana shunaqa narsa bo'lar ekanda. O'sha uchun nastroykani zo'r qilib olish kerak. Sababi niyat qalbda bo'ladi-da, qalbni esa boshqarilishi eng qiyin bo'lgan joyda. Uni qo'lingiz emasda, richagi. Ikkinchi narsa. Al amalu bi g'oyri sharti shay degan bir niyatni bir tur bor ekan. Bunda Allohning roziligidan boshqa narsani niyat qilsangiz agar, bunda na Allohning roziligini niyat qilyapsiz, na biror narsani. Ayrim ishlar bor ekanki, biz qilamiz, lekin vaqti hech narsani niyat qilmas ekanmiz. Masalan, o'z narsa yedik-a, ovqat yedik. Hech narsani niyat qilmasdan prosta yedik shunday. Yoki uxlaymiz, yoki qandaydir yordam beramiz, qandaydir gapiramiz, qandaydir ish qilamiz. Odatiy ishlarimiz. Niyatsiz qilar ekanmiz. Va bu uchun mana o'zi yedik, hech qanaqa savob yo'q ekan. Na gunoh bor, na savob bor. Uxladingiz, na gunoh bor, na savob bor. Ya'ni buni savobga aylantirish mumkin bo'lar ekan. Aqlli odamlar har bitta narsadan samarali foydalanadi. Masalan, agar mana shu joyda ovqat yeyotgan paytingizda niyatni agar nastroykani to'g'ri qilib olsangiz, masalan, shuni yeyapman, mana organizmimga quvvat bo'ladi, quvvatni esa men xayrli ishlarni qilishga, Alloh buyurgan ishlarni qilishga, ibodat qilishga agar sarflayman desa, avtomatik siz yegan narsangiz ibodat bo'lar ekan. Uxlayapsiz, masalan, men hozir uxlayman. Ertalab quvvatga to'lib turishim uchun ishni boshlab, xalqning xizmatini qilish uchun, xalqning xizmatini Alloh taoloning o'zi buyurgan odamlarning eng yaxshisi ko'proq odamlarga manfaat tegadigan deyilgan. O'sha uchun men uxlayapman deb niyat qilsangiz, kechasi bilan uxlaganingiz ibodat bo'lar ekan. Har bitta narsani ibodatga aylantirsa bo'lar ekan-da. Agar niyatni nastroykasini to'g'rilab olsak. Agar qilmasak, prosta behudasiga ketgan bo'lar ekan. Va uchinchisi al-amalu bi sharti alla shay degan narsa bor ekan. Bu hech narsani shart qilmagan holda, faqat va faqat Allohning roziligini gina kutgan holda shunigina faqat shart qilish. Faqat shunigina kutish ekan-da. Eng to'g'risi mana shu ekan. Любой bir narsa bilan shug'ullanyapsizmi? Birinchi o'rinda Allohning roziligini qo'yish kerak ekan. Va agar o'zlaringizni bunday bir tahlil qilsangizlar, niyat sraz qochib qoladigan joylar bo'lar ekan. Niyat qochib qoladi-da. Shu joyda qiyin ekan-da nastroyka qilish. Ya'ni amallaringizni prosta behudasiga prosta xabada qilib qo'yish hech gap emas ekan-da. Yo'q, yo'qotib qo'yish hech gap emas ekan-da. Masalan, vroji bu, mana masalan namoz o'qiyapsiz-da, qarang. Qaradingiz, masalan, birinchi qatorda
qandaydir mashhur odam turibdi da misol deylik siz uchun muhim odam to'xta dedingizda bo'lmasa namoz bo'lmasa namozga o'sha joyni o'tdingizda maqsadingiz niyatingiz buzilishi mumkin o'sha muhim odamni oldida tursam qandaydir masalan ishlarni hal qilish mumkin qanaqadir yaqinlik iliq munosabatlar bo'ladi desangiz ketdi da masalan shu joydan niyat uchun siz Alloh uchun namoz o'qimayapsiz o'sha odamga yaqin turish uchun o'qiyapsiz namoz qarayapsizmi qanaqa narsalar bor ekanda shuning uchun shuni aytay dedim shu rahmat sekin chiqsak mancha bo'ladi.